Yo'qol. Исчезни. Bas qil. Прекрати. Jim bo'l. Замолчи. To'xta. Стой. Javob ber. Отвечай. Qimirlama. Не двигайся. Rossiyadagilar va Rossiyaga bormoqchi bo'lganlar, sizlarga mening ushbu qo'llanmam kerak bo'ladi. Qo'llanmada patent imtihonida tushadigan barcha savollar mavjud. Savollarni o'zbek tilidagi tarjimalari ham bor. Qo'llanmani O'zbekistonda bo'lsangiz Uzum Marketdan, Rossiyada bo'lsangiz Ozondan "Patent test javoblari" deb qidiring.